Ular soxta, jirkanch yangiliklar yozishadi. Tarafdorlari bilan deyarli har bir yig'inda Tramp gulduros qarsaklar ostida ommaviy axborot vositalarini keskin tanqid qiladi. Soxtakorlar nuqul salbiy maqolalar yozishadi. Prezident va uning ma'muriyati ko'plab axborot vositalarini ularga nisbatan adolatsiz munosabatda ayblaydi. Jurnalistlar uchun prezident tanqidiga uchrash ko'p hollarda kasbining bir qismi, lekin xalq dushmani degan tamg'ani ko'pchilik qabul qila olmaydi. Oradagi keskinlik yaqinda Oq uydagi matbuot anjumanida namoyon bo'ldi. Mana shu xonada o'tirgan odamlar oldida matbuotchilarning ko'ziga tik qarab, har kuni o'z ishini bajarayotgan, rasmiylarni savolga tutayotgan jurnalistlarga siz xalq dushmani emassiz deb ayting shu minbardan. Biz bunga loyiqmiz. Prezident bu borada fikrlarini bildirib bo'lgan. Oq uy matbuot kotibi stalinizm davrini eslatuvchi iboraning AQSh rahbari tomonidan qo'llanishini noto'g'ri demadi. Oq uyni yoritganman, vaziyatni uzoq yillardan buyon kuzatib kelaman. Matbuot korpusi va prezident o'rtasida shunchalik keskinlik, dushmanlik bo'lgan davrni eslay olmayman. Matbuot ham hujumga o'tdi. 16 avgust kuni 350 gazeta prezidentning ommaviy axborot vositalariga qarshi hujumlarini tanqid qilib, tahririy maqolalar chop etdi. Tashabbus boshida turgan Boston Globe nashriga ko'ra, mediaga qarshi chirkin urush to'xtashi kerak. Kompaniyada ishtirok etganlar, siyosatga turli nuqtai nazardan qaraydigan katta-yu kichik gazetalar loyiha Trampga qarshi qaratilmaganini, balki so'z erkinligini himoya qilib chiqayotganini bildirmoqda. Bizga yoqqan tomoni shuki, liberal gazetalar bilan bir xil matnni chop etishimiz shart emas. Hamma o'zinikini yozadi. Biz uchun muhimi konstitutsiyaga kiritilgan birinchi o'zgartirish, so'z erkinligini himoya qilish. Ayrim tanqidchilar fikricha, matbuotga ishonch past bo'lgan bir paytda ular tanqidga chidamli bo'lishi kerak. 2016-yilgi saylovda Donald Trampga ovoz bergan Tennessee shtatidagi yirik gazeta tahririy maqolasida prezidentni tanqid qilmadi. Maqolada Trampni tilga olganimiz yo'q. AQSh teleradio va raqamli yangiliklar uyushmasi o'zining 1200 a'zosiga murojaat yo'lladi. Xalq bilish huquqiga ega, bilish ehtiyojiga ega. Bu ehtiyojni qondirish matbuotning vazifasi deyiladi bayonotda. Uyushma a'zolaridan bu boradagi muhokamalar uchun ham efirda vaqt ajratishni so'ramoqda. Steve Herman, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.